2023 yıl 4 fevral haftaning shanba kuni. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, bizni muntazam kuzatib kelayotgan aka-ukalarimiz. Kamina Farhod Hamzayev, siz tomosha qilayotganingiz YouTube platformasidagi Farhod Hamzayev kanali. Kanalimiz obunachilari ortda qolgan vaqt mobaynida kanalimizga video yuklamaganligimiz sababidan sizlardan chuqur uzrimizni so'rab qo'yamiz. Buni albatta o'ziga yarasha sabablari bor. Xudo xolasa inshaalloh bugundan boshlab biz sizlar uchun ham foydali ham kerakli bo'lgan videolar, undan tashqari o'sha chorva bozorlarimiz, aynan siz kutgan chorva bozorlarimizni qo'limizdan kelgunicha inshaalloh baholi qudrat haftasini haftaga qo'yib video syomkasini qilib kanalimizga yuklab borishlikni xudo xolasa maqsad qilganmiz inshaalloh. Bugun sizlarga taqdim qiladigan video roligimiz kurka biznesi bilan shug'ullanadigan va kurka boqishga va undan anchagina yaxshigina daromad olishni ko'zlagan yurtdoshlarimiz uchun bo'ladi. Xudo xolasa videoni davomida ko'rib borishlaring mumkin. Hali yuqorida ta'kidlab o'tdim, bugungi sana e'tibor berasizlar 2023 yilning 4-fevral sanasi. Sovuqdan chiqqan kurkalarimizni eti unaqa yuqamas, yaxshigina joyda. Eng asosiysi e'tibor berasizlar, kurka boqish uchun mo'ljallangan joyda shunaqa chiroyli qilgan. Xullas, meni o'zim ko'rib havas qildim. Orqamizda ichkarida issiq joylari bor, sovuqdan saqlaydigan bu tashqi joylari. Hozir sizlar ko'rib turgan kurkalarimizning soni taxminan o'zlari ham sanashmagan 150 bilan 200 donani o'rtasida. Hurmatli aka-ukalarimiz, hurmatli azizlar, xo'p, hali vaqtlar o'tib, hafta o'tadimi, 10 kun o'tadimi, hali yana bu joydan syomka qilamiz. Mana shu tomondan stilajlar bo'lar ekan, xudo xolasa betga kurkalarni bostirish uchun va cho'jalarini olish uchun qo'yilar ekan. Xudo xolasa batafsil video syomka qilib kanalimizga yuklaymiz. E'tibor berasizlar, kurka boqaman, kurkani orqasidan daromad qilaman degan aka-ukalarimiz uchun ushbu manzilda, ushbu akamizni xonadonida tuxumi ham, kurkasi ham, iplus kurkalar ham sotiladi. Narxiga keladigan bo'lsak, narxini akamizni o'zi bilan kelishasizlar. Endi yuzida telefon nomer turibdi, bemalol qo'ng'iroq qilib murojaat qilishlaringiz mumkin. Manzilga keladigan bo'lsak, Toshkent viloyati Bekobod tumanida joylashgan. Tak, kurka ham sotilaveradi. Hop, ichidan kelib tanlab xohlaganlaringizni olaverasizlar. Undan tashqari tuxum ham sotilaveradi. Yana bitta yaxshi yangilik, hozir aynan fevral oyini boshi. Tak, fevral, mart, aprel oyiga kelib minglab jo'jalar bo'ladi mana shu yerda. Minglab kurkani jo'jalari bo'ladi. O'sha jo'jalar ham sotiladi. Xudo xolasa keyingi videolarimizda uni joylarini, yetgan yemishlarini biroz batafsil qilib, chiroyli qilib ko'rsatamiz xudo xolasa. Lekin ammo joyiga keladigan bo'lsak, shunaqa boplashgan, meni o'zim havas qildim. Agar ushbu joylarni, ushbu kurkalarni mana shunaqa sharoit qilib, hop, mana shunaqa boqishib shu joyiga kelganligini o'zi bir mehnatda, anchagina buni tagida, buni zamirida anchagina mehnat yotibdi. Hop, shu akamizni mehnatini qadrlash uchun, mayli men uchun bo'lmasa ham, mana shu kurkani boqqan aka-ukalarimizni mehnatini qadrlash uchun videoga bitta like bosib qo'ysangiz, hop, bog'oyatdan minnatdor bo'lardik. Makyonni o'zi nechta hozir taxminan 150 plus minus. 300 ta makyondan hozir 160-170 tacha makyon qolgan. 300 ta makyondan 160-170 tacha makyon qolgan, qolgani sotilgan. Qorozi bor ichida. Bitta hozir 180 qancha? Mana 180 atrofida chiqib qoladi. 200 ta chiqadi, 200 ta. 180, 200 ta o'zlari ham sanamagan qisqasi. Kimiga sotiladi? Kurklar sotilib ketyapti hozir. Kurklar ketyapti kuniga 5ta, 6ta. Har kuni. Kunda xaridor bor. Kurk sotilyapti, tuxumi sotilyapti. Xo'p, jo'jasidan olaman deganlar uchun martda oxiri aprelda boshiga minglab jo'jalar chiqadi xudo xolasa. O'sha jarayonni ham xo'p, video syomka qo'yamiz xudo xolasa.
Nima yeyat shu kunda? Yem pishiramiz, ichmoqam. Ertalabga kechga yem. Bir ikkita novosti buqani yemini yeb qo'ysa kerak, ha? Yedida. 200 ga yaqin kirkalar. Qiziqarlar bo'lsa ekranda yuzda telefon nomerga bemalol qo'ng'iroq qilaverasizlar. Ve asobiy reklama uchun ya boshqa uchun qilmadim bu ishni. Yo'limni ustida chiqdi. O'zim havas qildim, o'zim ko'rib astoydil havas qildim. Bu darajaga kelish uchun ancha yillar mehnat qilish kerak. Xo'p, e'tiborlaringiz uchun rahmat.